Yo'lga ham, Chevrolet'da Voyage ham da 3 xonali uyning kalitlari topshirilmoqda. Muborak bo'lsin deymiz albatta. Tokyo'da o'tgan paralimpiya o'yinlarida paratsyuro bahslarida muvaffaqiyat qozongan Feruz Saidov Namangan viloyati. Feruzga ham muborak bo'lsin deymiz. Aynan mana shu mukofotlar. Avtomobili hamda poytaxtimizdan 3 xonali uy kaliti topshirilmoqda. Kumush medal bilan yurtimizga yorug' yuz bilan qaytgan Qashqadaryolik Aziva Mirzayorovani taklif etamiz. Asilaxon Mirzayorova haqiqiy jasorat hamda matonatni ko'rsatgan qizimiz. Muborak bo'lsin deymiz. Azizlar, ruxsatingiz bilan yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Ularga avtomobillar. Mana shu 3 xonali, 2 xonali uylarning kalitlari topshirilishidan tashqari oltin medal sohiblariga 200 ming, kumush medal 100 ming va albatta bronza medallariga 50 ming AQSh dollarini topshiriladi. Bu bilan sovg'alar yakunlanib qolmaydi va ularning murabbiylari, ustozlariga ham munosib tarzda sovg'alar taqdim etiladi. Biz esa davom etamiz. 16-chi paralimpiya o'yinlarining paradzyudo bahslarida kumush medalni qo'lga kiritgan Parvira Samandarova, Samarqand viloyati. Sizga ham mana shu sovg'alar muborak bo'lsin, Parvinaxon. Mana shu xonadonda yaxshi kunlar bo'lsin. Avtomobilingizni tagidan shamollar uchib tursin deymiz. Olqishlaringizni eshitmayapti sizlar. Paralimpiya o'yinlarida para yengil atletikachilarimiz o'ziga xos shov-shuv ko'tarishdi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Demak, navbatdagi kumush medalni qo'lga kiritgan va albatta sovg'alarni qabul qilib oladigan sportchimiz para yengil atletika bo'yicha Namangan viloyat vakilasi Nurxon Turbonova, marhamat. Olqishlab turamiz azizlar. Yana bir bor aytsak bo'lsak, ularga Chevrolet Traverse avtomashinasi hamda Toshkent shahridan 2 xonali uy taqdim etilyapti. Boya ko'rsatdik, aynan mana shu kalit mashinaning pulti hamda 2 xonali uyning kaliti hisoblanadi.